Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Assalomu alaykum. Muhabbat mavzusidagi qo'shiqlarda davom etamiz. Seni jonim ohularga teng qildim. Jamolingni oydan-da ortiq bildim. Joduladi surma tortgan ko'zlaring, kuldi baxtim, yo o'zim torga eldim. Yonoqlaring ekan naqshini olmaday, qoshing yoydir, lablaring misli g'uncha. Turibsan tovusday tovlanib hay hay, Robbim senga sayqal beribdi muncha. Nur Muhammad oshig'ing tutib qalam, bitar she'rlar yuragi yona yona. Ko'rmagan senday hurni hali olam, tuqqandir Robbim suygan qaysi ona. Seni jonim ohularga teng qildim, jamolingni oydan-da ortiq bildim. Joduladi surma tortgan ko'zlaring, kuldi baxtim, yo o'zim dorga ildim. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.